Assalomu alaykum, hurmatli guruhdoshlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar, hurmatli guruhdoshlar? Mana yana bir ishimizni bitira oldik, Xudo xohlasa. Videoga ko'rib o'zlaringiz bir baho berib qo'yasizlar. Keyin guruhimizga ko'p rasm, video qilib tashlolmayapmiz. Chunki ishlarimiz juda ko'p, aylanib yuribmiz har bir ishimizga. Xudo xohlasa, bundan keyin birin-ketin ishlarimizni tugatib, sizlarga taqdim etib boramiz. Hurmatli guruhdoshlar, bu videoga ko'rib bir baho berib qo'yasizlar. Qani ketdik. Kunlar bisyor, gar ko'rsangiz rivojin ko'ring. Inson uchun tilaklar bisyor, gar ko'rsangiz rivojin ko'ring. Dilimizda zo'r bir tilak bor, bolangizni rohatini ko'ring. Dilimizda zo'r bir tilak bor, bolangizni rohatini ko'ring. Omad tilab bo'lman avvora, yo baxt tilab yurman ming bora. Omad tilab bo'lman avvora, yo baxt tilab yurman ming bora. Baxt omadga eng go'zal chora.